Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Mana kechadan buyon Buloqbosh qishlog'idagi zak bosgan zakanimiz bir deb chiqargan murojaatimizga binoan hamma rahbarlar shu yerda. Bugun erta tongda mana biz ham yetib keldik. Bugun haftaning yakshanba kuni dam olish kuniga qaramasdan mana tuman hokimi Sifon Soliyev hamda tumandagi barcha rahbarlar, viloyat suv xo'jaligi boshqarmasidan, kanaldan hamma shu sohaga tegishli bo'lgan hamma vakillar, rahbarlar shu yerda ishni olib borishyapti. Xudo xohlasa bugun kechgacha suvimizni yurg'izib, izbirlarni chiroyli kovlab, obodonlashtirishlar olib borilib, tugatiladi deb ishlayapti. Hozir batafsil holatlarga yoritib boramiz. Bombani yurgizib olaylik shu yerda turgan joyiga. Turganlarga unaqa qilib kimlar yo'q. Abdulhay, hadi ne geldi sen? Abdulhay, su da attı. Hurmatli obunachilar, yakshanba dam olish kuni bo'lishiga qaramasdan mutaxassislarimiz ish faoliyatida ham. Ekran menam chiqaman. Ekran.
ulangan abdi fiskiyotdan chiqdi. Ulangan joydan so'ng yechini mana shu yechini yoqqa boraveramiz. Narigini ham ish ko'tarib ketamiz. Bo'ldi endi ligrafga quvondi Shopir aka bo'ldi. O'rtagan joyda 2 kishi tushib qotdi, o'rasida qaytarib aytdi. Men sanam belak qo'ydim. Saytda ligrafdan bu tomon shotib o'tdi. Hozir. Qo'rqsa ham belak, men ko'zim bo'lmadi. Bu kishi. Thank you.
Şerife'nin oğlu etti. Kıl oğlum. Ve tren yok bana. Çok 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 iyi gelin. Tane. Ha? O aldınız mı? Ne yok peytlerde? Evimde şu atıyor ama ekmek üretti olmaz. Bizki de var. Barkele mi? Şette yok mu gen yakın ortada? Agar su oshidan suv o'tmasa ichiga kirani o'shini. Yana yana. Shu yerda suv o'tmasa to'xtalmaydi. Yana ikki kishi bo'lsa to'xtalmaydi. Demak, o'qindi. Suvlar yana bitta shoti bo'ladi. Bosmaydi, tamotgan, yana shoti bor edi. Bolalarga ehtiyot bo'lib turing aka. Şu topu havalı. Bakalım bu uzun şot olsa. Kanallarımız bo'ylar ham chiroyli qolyapti ana. Kimlardan ana Misrda tashab ketgan? Aka ichiga tiyapsiz. Roqi indamasa Bolurayı.